Assalomu alaykum, bu yana men. Kadr yo'q, kadr yo'q deysiz. Mana qarang, sig'maganidan kachaylarga ham ilingan. Mana endi bir dunyo kir yuvdim ikkala qizim bilan. Mana qarang, mana. Mana qarang. Endi to'lib ketgan ekan. Chiqayapti, chiqayapti mana. Bugun shanba. O, qo'shnimnikiga ham ikkita pardamni ilganman. Dor yetmaganidan. Qarangda endi. Ro'za og'zim bilan Alloh quvvat berdi. Hammamizga quvvat bersin. Allohning o'zi quvvati bor. Ro'zaning Alloh beradi quvvatni, madadni. Mana xo'jayinimniki qator mana. O'zimni ko'ylaklarim, qizlarimning xalatlari, mana o'g'limning buyumi, hamma narsasini. Mana sig'maganidan bu yoqlarga mana xo'jayinimning trikosini eshak aravalarga ilib tashladik. Zo'rmi? Charchamangizlar. Ro'zalaringiz Alloh qabul qilsin, ibodatlaringizni. Xayr, omon bo'ling.